Assalomu alaykum aziz tinglovchilar, bu haftaki so'z sizga dasturimizga xush kelibsiz. Bugungi barnomamizda Afg'onistonda ayollarga qarshi zo'ravonlik hollari ortib borish mavzuini muhokama etamiz. O'tgan bir haftada Afg'onistonning bir qator viloyatlari, ayniqsa Taxor Foryob viloyatlarida necha mavrid qonli zo'ravonlik yuz bergani xabar qilindi. Siz ham shunday zo'ravonlik va boshqa ayollarni bu kabi zo'ravonliklar bilan yuzma-yuz bo'lishga guvoh bo'lganmisiz? Zo'ravonliklarga sabab nima va bunday zo'ravonliklar oldini olish uchun nimalar qilish kerak? Bu mavzuni tinglovchilar bilan bahs qilamiz. Barnoma boshlanishida faol ayollardan Badaxshonlik Xolbegim Tinmas biz bilan telefon orqali aloqada, ularning fikri mulohizalarini eshitamiz. Marhamat xonim Tinmas. Ayollar bilan qarshilik ko'p bo'ladi. Biz nima antiqamizga qimorboz kishi yo'q degan narsalar aytgan bor. Mantiqamizda bir ayol bor, qimorboz. Qimor o'ynaydigan kishi. Vaqtiki bu kishi ko'p nodor kishi bo'lgan, bir yerga boradi, bir darga boradi, garoyganlik qiladi, aytadiki, faloni deydi, menga pul bergin deydi, meni xotinim, ayolim deydi, bolalar. Vaqti bu pulni oladi, boradi, qimor o'ynaydi. Qimor o'ynaydi, vaqti uyga keladi, uyga ish nima topilmaydi, ish topilmaydiki yesa. Xotinida aytadiki, faloni menga narsa topdi. Vaqti xotini aytadiki, uyga ish nima topilmaydi, sen borgin birinchi menga birinchi yog'i degan narsalar, boshqa narsalar menga topib kelgin, men senga pishirib beray deydi. Vaqti bu aytadiki, uyga topilmaydi, bu ayollarda uradi, boshqa narsalar uydan chiqaradi. Va endi shunday holatlar ko'pmi yoki bir ikki mavridmi bunda? Shunday holatlar ko'pmi? Shunday holatlar ko'p. Bir kishi sanoshda, men aytamanki, bir kishi degan borki, ikki xotini bor. Ikki xotin olgan vaqti mayda xotinida, kichik xotinida ko'p do'stlar, ko'p sevadi. Katta xotinida o'ziga zulm qiladi, uradilar, ko'p qiladi va xushunoya qarshilik bilan qarshilik bilan daftar qiladi. Endi mana bu ayollar haq-huquqini ta'minlash uchun ko'pincha idoralar faoliyat olib boryapti. Ayollar idorasi bor, shuningdek boshqa idoralar bu shunday holatlarga, ayollarga ko'mak qilish uchun qanday bir sa'y harakat qilmaydimi? Hech harakat bo'lgani yo'q. Davlatdan biz qo'yish qilamizki, ayollarga haq berilsa va qarshilik degan yuzma-yuz ayollarga qilinmasa. Rahmat xonim Tinmas, fikringizni eshitdik. Endi boshqa bir tinglovchimiz, Mazori Sharifdan Sami Yusuf o'g'li. Xonim Tinmas, men fikrlaringizga qo'shilaman. Dahiq bitta narsani aytdilar. Men bunga izofa qilaman. Xonimlarda yo xotinlarda hozirgi mushkullari asosi nima sabab bo'lib turibdi va nima mavzular bor? Birinchidan, mana hozir aytilarki, bilmasam qimorbozlik tariqasidan oldin ketib narsa qilib, ro'zgori maishat qilib turibdilar. Shu mavzuni men bir ta narsaga aytaman. Birinchidan, ayollarga savod ne'matidan mahrum bo'lgani sababi, bular o'z haq-huquqlarini islom didgohidan bilolmay qolganlar, davlat idoralari tomonidan ham shunday bir barnomalar yo'lga qo'yilmagan, xotinlar vazorati bor. Hozirgacha men bo'lsam shu rasonoi guruhi salfiy tasviridan bularni bir asosiy barnomalariki xotinlarni haq huquqi islom didgohidan bo'lsa, shunday bir narsani hozirgacha men ko'p kam shohid bo'lganman va hatto shunda biron barnomalar yo'lga tashlanmaydi. O'g'li janoblari, buni ko'ryapmiz, Afg'oniston ayollar vazirligi ayrim viloyatlarda hatto shu din olimlari tomonidan ham tabliğ bo'lsin degan bu g'oyalar bilan chiqyapti, seminarlar o'tkazyapti. Buni siz aytyapsiz, hech narsa bo'lmaydi deysiz. Fikrga qo'shilaman. Bu seminarlar ko'proq boshqa bir tariqalardan bularga yetishtiriladi. To'g'ri, seminarlarimizdan bir qator mavzuni biz boshqacha nimalar qilamiz, bardoshlar bo'ladi seminarlarga. Hamisha bu huquqiy masalalardan, majrolardan, qonunlardan bularga eslanmaydi, bularni oldilariga qo'yilmaydi. Shu mavzu bo'yicha bularni shu qo'yib ketib turgan seminarlardan ham hatto biron mavridlarga mumkin manfiy bardoshlar bo'lib, keyin xotinlar, bir tarafdan xotinlar o'zlariga buni haq huquq bilib, o'zlari ham biron zamon mumkin mana shu xushunatlarga, mana shu notinch holatlarga ham bular sabab bo'laveradi. Qadrli tinglovchilar, so'z sizga dasturini BBC O'zbek xizmatidan tinglamoqda. Endi boshqa bir tinglovchimiz Habibulla Ali o'g'li, ularning fikrlarini eshitamiz. Marhamat Ali o'g'li janoblari, hozir so'z sizga. Taxor viloyatini Buxoro tumanining yashovchisiman. Meni fikrimcha bu qiyinchiliklar albatta necha ko'rib kelyapmiz. Ba'zi zo'ravonlar yoki ba'zi ko'p katalarga
Yəni bəzi ayolda yerlər deyikmək. Qobr nəcəvanlıq şəxilgə olarqa azar ki, verədi. Yəndi, buna neçə gün aldın, Taxar vələyətinin işgəmişdi məni də hatta bir şu yaman bir hadisə yüz verdi, şu bir ayolını tırmış ortağı, onu kəl təklədi, hatta şu saçlarını qırxdı. Yəndi, şündə halətlərinin aldın alış üçün nəmə iş qılış gərək? Bu gəmlərdə aldın alış, xoşsuzdur bizi dinimizə. Xoda vərəsilimiz ayıtı verirdi ki, heç İş kimdə bu şəkildə ki, misal, kəltəkləsə, saçını qırsə, xoq, bunu xilaf-i din, xilaf-i əxlaq-i insani bunu bu işliqsə, bu da heç ki, hatta yəni ki, siz bizi dinimiz, bələk dinlərgəm kəgənəməz ki, xoq, hər nəməkə özü yol qorsatı qoyubdur ki, yolda qorsatı qoyubdur ki, misal, vaxt ki, sən onu mənə gəlsin dəl qalmayı, yaxşı yolumdan ondan cüzə bölgün. Xoq, bələk zindələngdə yaxşı qana qədkəz. Kəm insan niyyətkə dürüstəməzdik, ha? Rəhmət sizdən, indi başqa bir tinglovçimiz, doktor Municə. Mənimkə bu bir qəp yondası ki, şül zamanı ki, şündə vəqələr rux verədi, məmulən bəçə adamlar ki, zordar kişilərdir. Və onlar qanun tamamdan heç qaysı bozdaşt bulmuydular və heç qaysı cəza kurmuydular. Xamaxa zamanı ki, bir müşkül tabladı və bir qazi cinayi buladı. Bir neçtəsini biz özümüz kurgamız kışarxanaga kilibdi və biz özümüz dadxayı qıcamız şu vaqiya üçün və heç qaçan biz qaysı nəticə müsbət ki, bosa kurgan yoxuz. Yəndi şu ayarlarga qarşı zoravanliklərgə qol rəyətkən şəxslər məhkəmə bulmuydu, onlar cəzalanmıydı deyib, şun deyidim axşınsız. Menimcha shu bir mavzu muhimdirki, ular va ahyonan agar aytsalarki biz uni mahkama qilamiz, mahkamalari ham alaniy emas, hech kim bilmaydiku nima qazovat bo'ladi, natijasi hech belli emas hech kimga. Endi bunga asosiy omil nima deb tushunasiz? Endi mana bu turli idoralar bu xususida faoliyat olib boryapti. Xo'p, hammamiz bilamiz zamonki ta'dib bo'lmasa, zamonki jazo bo'lmasa xomaxo har kim fikr qiladi ki, xo'p men har ish qilsam mendan hech kim so'ramaydi. Agar jazo bo'lsa bir ikkitasini alaniy agar bular jazo bersalar, mahkama qilsalar, mahkama alaniy bo'lsa hech qachon boshqa mujrimlar jur'at qilolmaydilar ki shunday bir ishni qilsalar. Endi o'zingiz zamonatimda shu ayollar qonli bir zo'ravonlik bilan yuzma-yuz bo'lgan bo'lsa shunday bir hodisaga guvoh bo'lgansizmi? Shifoxonaga ishlayman. Ko'pincha shu qazalar shifoxonaga keladilar va biz ibroz nazar qilamiz. Vali zamoni ki dodxoyi qilamiz, zamoni ki taqib qilamiz, ko'ramiz ki ahyonan agar o'sha odam bandi bo'lsa yo nima bo'lsa bir necha kundan keyin bir odam zo'ravar odam keladi, vakillar keladi yo bir pul o'tkazadilar. Bir gap bo'ladi ki, u odam tabriya bo'ladi. Rahmat sizdan, qadrli tinglovchilar, so'z sizga dasturini BBC O'zbek xizmatdan tinglamoqdasiz. Barnomamiz davom etadi. Endi Jovuzjon viloyatidan ayollar faollaridan biri Zuya Zulol biz bilan aloqada, ularning fikrlarini eshitamiz. Endi Jovuzjonda vaziyat qandoq? Shu ayollarga qarshi zo'ravonliklar oldi olinayaptimi? Albatta, Jovuzjon viloyatida shu yil jarayonida 20 dan ortiqroq xotin-qizlarda ko'p bir yomon qazilar bo'lib o'tgan ki, bular yo boshqalar tomonidan o'ldirilgan yoki o'zlari qilganlar. Jovuzjon viloyatida ham shu xushunat qazilari shu yil jarayonida ko'payib bormoqda. Endi bunga sabab nima deb tushunasiz? Mana xushunatlar ko'payib borayotgan ekan. Albatta, bunga turli dalil va sabablar bor. Katta qiyinchilik ma'lumunga duch kelgan shu hozirda amnistlik albatta shu xushunatlarni ko'pisi Taliban guruhi tomonidan qazilar bajariladi albatta. Bundan namunalar bo'lsa, Jovuzjon viloyatida Fayzobod ulusvonligida bir ayol Taliban guruhi tomonidan o'ldirildi va shu so'nggi kunlarda Tarzobo Qo'shtepa yo'lida bir ayol Taliban guruhi tomonidan o'z bolalarini ko'zini ildayda o'ldirilgan ki, bu katta dahshat hisoblanadi. Rahmat sizdan, endi boshqa bir tinglovchimiz Nurullo Ozari Foryob viloyatining Xo'ja Sabzpo'sh tumanidan ularning fikrlarini eshitamiz. Bu o'shanday, biriki bir dalili shuki noamnlik sabab bo'lgan, bir dalili shuki davlatda qonunimiz bor va shu qonun hech kimni ustiga amali bo'lgan emas. Bir nafar masalan bir jinoyatni qiladi, unga hech bir qonuni nimaik qonuni shar'iy bo'lsa yo davlat bo'lsa unga berilmaydi. Masalan bir tani o'ldiradi yo tajovuz bo'ladi uni ustiga unga 2 yil bandi bo'ladi, uni kechlar chiqarib qo'yib beradi. O'sha uchun bu nima? O'sha bandi bo'lmadi, qonun mijozot yo yaxshi mijozot berilmadi, u boshqaini o'sha qo'llarga o'sha ishga qo'linuradi. Chunki mijozat bo'lmadi. Masalan, tibbiy islom, tibbiy shariat, tibbiy
قانون اساسی افغانستان بوده هیچ مجازات کرمگن بوله سبب بوده که شنده بوده حادثه رو خوب استه شنده بوده حادثه کبر علمناک کبر وحشانه حادثه رو چون که بوله وزده مثلا طبقه اوناسته کب منطقه اکثر نامنی من امن جای لگم با حادثه لگم بره هم که دولت بر نفسانه که کیتیدن مثلا بر قانون خودت شده پیاده قلش چون هیچ بر برنامه یاخته مثلا قانونه هیچ پیاده بومیده یخش قانون اساسی بز با یخش یخش مادله ذکر بگن بونه هیچ بر راه اندازی و چنین پیاده قلیشون تطبیق بریشون هیچ برنامه‌ای یافته هیچ کم دوست دیگه عمل بومه شو نمال سبب بوده که با خود سلاح کبرا رخ برسه رحمت استن اینده باشقا بر تنگلوچیمز دستگیر فرهاد اولارن فکر نشتمز عزیز این آقامز ایتی با اوتکنده برنچه اساسی بر نقطه شو که خاطنلر یا که ایاللرگی خرش زوروانلگلر جامعه همزگه یوزلرتا یا ورتا یا کلتر شو که birinchidan davlatimizda tinchlik, amniyat degan bir narsa yo'q. Vaqtki amniyat bo'lmadi, keyin iqtisodimiz o'z oyog'iga tik tura olmaydi. Vaqtki iqtisod o'rtaga kelmasa, iqtisodimiz yaxshi bo'lmadi, keyin oilalarimiz savoddan yoki o'qishdan uzoq qoladi va o'qishdan keyin uzoq qolgandan keyin bular o'z huquqiga ega bo'la olmaydi va yana ham bir masala bu o'rtada borki, kasonalar yoki televizionlardan, radiolardan ayollarimiz uchun ba'zi fikrlar, ba'zi nazariyalar beriladi va ularni yo'llarini to'xtatadilar. Buni aytmaydilarki, shu ayollar yashaydigan yerga shu ishlar amali bo'lishi mumkinmi yo mumkin emasmi, zamini masoid bo'lmaydi, undan keyin ular o'sha fikrlarga radiolardan, rasanalardan yoki o'z huquqidan boxabar bo'ladilar, uni amali qilishga, undan keyin qiyinliklarga duch keladilar va shu bois bo'ladiki, zamini masoid emas, ammo fikrimizni piyoda qilish uchun ba'zi qiyinchiliklar yoki to'siqlarga uchraymiz, undan keyin erkaklar yoki o'sha oilalarda hokim kishilar xotinlariga qarshiliklar va zo'ravonliklar. Endi Farhod janoblar, siz o'zingiz shu ayollarga qarshi zo'ravonlik hollarini oldini olish xususida faoliyat olib borayotgan idoralarda agar boshliq bo'lsangiz edi, siz qanday qilib shu barnomalaringiz samara berish uchun harakat qilar edingiz? Agar men shu madaniy harakatlarga yoki oilalarni yaxshi yo'lga saboq berish uchun qurilgan idoralarga boshliq bo'lsam edim, birinchidan ayollarga vaziyatiga yoki shu ijtimoiy yoki ko'pchilikda yashaydigan vaziyatlarni mosligiga qarab bir qonunga o'xshagan yoki shart sharoit ijod qilardimki, ular o'shanchaki fikrlari ochiladi, haq huquqlaridan boxabar bo'ladi, o'shancha zamina yoki yo'l yo'riqlar ham ularga ko'rsatilsaki, qanday qilib amal qilishimiz mumkin, natijani ularga ko'rsatib bersak, vaqtiga bizlar ularga bir narsani o'rgatamiz, bir yo'l yoki huquqlaridan ogohlantiramiz ularni va zamina musoid bo'lmagan holda ular qarshiliklar va to'siqlarga uchrab, undan keyin hatto ba'zilari qarshilik qilib uylaridan qochib ketishadilar va sangsor shunaqa shunga o'xshagan ba'zi majozotga mahkum bo'ladilar. Rahmat sizdan, qadrli tinglovchilar, so'z sizga dasturini BBC O'zbek xizmatidan tinglamoqdasiz. Endi boshqa bir tinglovchining fikrini eshitamiz. Faol ayollardan Nafisa Qurboni biz bilan aloqada. Marhamat, xonim Qurboni. Biz saxni yo'limiz bor davlatlarga, nega xotinlarga nima jur bo'ladi? Bechora xotinlar yuzmandilar. O'zingizga ma'lum shu buyoqlarga, viloyatlarga o'zingizga ma'lum xonim zanchi tezlik ko'p diyor. Yani qanday zansi tezliklar bor shamol viloyatlarda? Mardimlar alfajbat aytadi. Xotirdan xushunatlar ziyod bo'ladi. Keyin mardimlar xotinlar yo'lini ustuna oladi. Ana shu mushkullar bor. Endi shunday bir muammolarni hal etish uchun nima ish qilish kerak? Xo'p, davlatdan ziyodroq taqozomiz shuki, nima qilsa, amniyatni ta'min qilsa, xotinlardan difo qilsalar, davlat narlaridan xo'yishimiz shuki, bizlarga hamkorlik, hamkor bo'lsalar har pulsoy davlatiga ki biz ishlaymiz, bo'yat bizni biodroq ular taqiyat qilsa, bizda amniyatimizda bo'lsalar, xususan sohalarga shakl xo'p, mardim bir zara mushkullari bor. Endi mana o'zingiz bir faol sifatida shunday bir xotinlarga zo'ravonlik bilan yuzma-yuz bo'ladi, uning shikoyatlarini rasmiy idoralarga yetkazish uchun mana endi siz bir ayol faol sifatida nima ishlar qilgansiz? Bilan ishlar qilgansizmi? Bali. Men saxt difo qilganman. Bir tadod xotinlarga maqsad nima bo'ladi? Ta'min bo'ladi, ta'xir bo'ladi. Ularni bilasiz, hamesha davlatga borgan, ankor bo'lganman. Hatto
xotinlari bo'lganki erlarim tarafidan narsa ko'p bo'lgan, bunarsa hamkorlik qilganman, familiyalariga xo'p hamdardlik qilganman, pastgablarni jo'rlaganman, ishlarni ko'p qilganman. Endi shu davlat idoralarida mana shunday shikoyatlar inobatga olinadimi davlat idoralarida? Bale, bale. Ziyot hamkorlik, davlatlar ziyot hamkorlik. Rahmat sizdan. Endi bundan bir necha kun oldin Taxor viloyatining Ishkamish tumanida bir ayol qattiq xushunat bilan yuzma-yuz bo'ldi va hattoki sochlari qirqildi. Uning inog'asini sesini eshitamiz. Mana shu bir singlisi, bu kecha meni yozib berganga bir singlisi uydan qochib ketdi, bildingizmi? Eshityapman, sen ayting qana. Meni bir singlimni nasancha bir bergan, bergandan bir singlisi uydan qochib ketdi, yonasini qo'lidan. Vallanlarman, kecha meni mana shu singlimni tayyor qilsa, o'zini singlisini qo'lidan, bildingizmi? Uni kasiga ishimga kelmadi. Meni singlimni tayyorlamasdan keyin singlisining tarafidan bir tayyor qilgan, masalan, latta bo'lgan, masalan, men Endi bu yerda Qunduz viloyatining ayollar idorasi boshlig'i biz bilan telefonni aloqada, xonim Nasiba Hulkar, ularning fikrlarini eshitamiz. Endi xonim Hulkar, mana ko'proq ayollar shikoyat qilyapti, go'yo ayollar idorasi bunchalik yaxshi ishlamaydi, ogoylik berish barnomalarini yo'lga qo'ymaydi degan fikrlarini bildiryapti. Hozir so'z sizga, marhamat. باید اتسم که ریاست امور زنان در رأس وزارت امور زنان سیفه معلوم همه که معلوم بر وزارت پلیسی سازدر البته در رسطه حمایت انکشاف خاتمگر ایشایده زمانی که امتیازات دونرلر و نهادلر علاقه من بسه بوی دارگه کمک قصه حمایت قصد بسلر برنامه های آموزشی برنامه های انکشافی ازلاوه اقتصادی هم bizlar tartib qilarmiz. Hatman bu jiziyat faoliyatlarimiz bor, bir mudiriyatimiz ham bor. Shu davlatga albatta Qunduz viloyatiga nihodoy muxtalif borki barnoma tanzim qiladilar. Bu tafohum riyosati umuridan Qunduz. Bizlar shu oyga taqriban 5 hamkori qilibmiz ki moddiy tod ziyod xotinlar bularga ma'rifiy minorahoy muxtoir bo'lgan xotinlar ishtirok bu jiziyat barnomalarimiz bo'ladi va endi mana boshqa tomondan tinglovchilarimiz aytayaptiki, go'yo shu chekka hududlarda xavfsizlik yaxshi emas, hatto u yerda shu ogoylik berish barnomalari ham yo'lga qo'yilmaydi, uning uchun ham ko'proq chekka hududlarda shunday bir zo'ravonlik hollari yuz beradi deyapti. Endi bu muammo hal uchun nima ish qilish kerak? Bu mavzuga bo'yicha aytsam-ki, shu hodisa Qunduz bo'lgandan beri aksar dafotirki burga shu baxshga ishlaydilar, yo'q edilar, Qunduzdan ketgan edi va haliyam dubora kelib barohili ibtidoiy tiki yo uch oy bo'ladi. Bular ishlaydilar, barnomai ogohi bor, bizlardan o'zimizga bo tanvil GIZ taqriban o'sh radio orqali barnomamiz bor ki meza get o'zim shaxsan hamkorlar ishtirok qiladi ki در مجموع 21 انوانده بزرگ اولرگه بیرگند است که 21 میزگرد هر رادیو آلده که بلد برنامه ستدلر بخش مستقیم مردم سوالرنه آزادانه قلالده و شنده برنامه های آموزشی با ارتقای ظرفیت با برنامه ها بحث روی مشکلات خاتنلر با اینده خانم ملکر شنده برنامه لر افغانستان بایلب موجود شو ایاللر اداره سار قلب bu barnomalar tadbiq etiladi, shundaymi? Bu barnomani aksaran u nihodoyki projalari bor shu bahsga. Shular doir qiladi, bu hamkori riyosat umuri zamon. Rahmat sizdan, sizga qaytib kelishimiz mumkin. Endi boshqa bir tinglovchimiz Jovuzjon viloyatidan Lutfulla Rahmoniy, ularning fikrlarini eshitamiz. Bale, shu raqam bo'yan har viloyatlarga, har nizodlarga bu ayollar borasiga ham aytilgan. Boz ham bu uch narsadan meni nazarim, o'zim fikrimcha uch fikr bu mushkulotlar topiladi. Birinchisi besavodlikdi, mardumda besavodligi u mafkurasi birodaga. Ikkinchisi faqirlikdan, uchinchisi izdivoji ijvori degan. To'yqilishi ijvorni to'qsa, o'sha bu narsalar o'rtaga topiladi. Bu besavodlik bu sabab bo'ladiki, bu o'rtaga masalan ayollarning o'rtasiga xotin erkaklar o'rtasiga janjal topilsa, zot bo'lsa, shu sabab bo'ladi. Rahmat sizdan, qadrli tinglovchilar, so'z sizga dasturini BBC O'zbek xizmatidan tinglamoqdasiz. Endi boshqa bir tinglovchimiz Qori Xolmuhammad. Qori Sayyib, siz nima demoqchisiz? Haqiqatan ham mana bu oldingi tinglovchimiz aytgan gaplar shu ayollarga qarshi zo'ravonliklar hollarini ortib borishga sabab bo'layaptimi? Ayollarning qarshisida bo'lgan shu nobarobarliklar albatta illatlari hammaga belgiliki, u ana shu noogohlik, erkaklarning noogohliklari, ana shunday faqirki ko'proq bo'yis bo'ladi, erkaklar uyda ko'pincha
ishsiz, bekor yotgan faktorlik ham bois bo'ladi. Ayollar to'g'risida ular albatta nobarobarlik va ularga xushunat ko'rsatadi. Imomlar tomonidan albatta atrofda bo'lgan kishilarga, imomlar tomonidan, nimullar imomlar tomonidan ularga dini bilgilar bildirilsa, hamchunon davlat idorasining ostida bo'lgan, ya'ni yerlarda albatta erkaklar yashayotgan yerda davlat tomonidan unda bir zolim erkaklarga sazo berishi kerak. Mana shundoq bo'lib bir nima narsalar olinsa. Endi qorsak, hozirga qadar shunday ishlar bo'lmaganmi? Kimcha shundoq bir ishlar bor yerga bo'lingan, ammo davlatning idorasi va davlat sus bo'lishi uning uchun erkaklar boz ham mana shu nobarobarlik, zo'ravarlik ishini ayollar to'g'risida qilib bormoqda va u yerlar ekan, siz ilgari ishkamishda aytib o'tdingiz, ishkamishda ko'proq yerlari davlat qarshisida turib urushadigan, ya'ni toliblarning qo'lida ko'pincha yerlari, undoq bir yerlarga imomlar tomonidan ya'ni tabliğ yo va'z nasihat bo'lishi kerak. Rahmat sizdan. Endi yana ham Qunduz viloyatining xotin-qizlar idorasi raisi Nasiba Hulkarga murojaat qilamiz. Endi xonim Hulkar, mana bu tinglovchimiz fikri mulohizasini eshitdingiz. Bu xususdan biron ishlar bo'lganmi? Bale, bularni aytishlari ko'proq qaytadi idoriy, boshqa idoralarga, ijtimoiy, masalan, haji avqof. Chunki bular har hol bizga bilan hamisha hamkor darajabot ki, sirtqina talayidan bularni mukallafiyatlari ham bayon bo'lgan shu qonunga. Mutaassifona ki, Afg'onistonga mushkillar ko'p, xususan shu liyat, yoshlarga, erkaklarga, darmajmu xotinlarga zamina yakori bor. Masala demak, kishilar sabab bo'libdiki, ba'zilar muxolifin, guruhi muxolifin bilan ketibdilar va ba'zilar ham mutazmori muhajir bo'libdi va ba'zilar ham chat iqtisod ko'payon bu jor janjal va xushunatlar bois bo'ladi uyga. Bu masala dar majmu bor, ammo davlat nihoyat ko'shishini qiladilar va bizlar ham mushtarak barnomalarimiz bor. E'lon biron masalil bo'lsa ular bizlar bilan sharik qiladi. Kelishuvni oliy mana xushunat tarixi 30 oy o'tgan oyga doir bo'lgan edi. Shunga ham namoyinda riyosati Haji Alqof aytilarki, shu darrobachaba xushunat alayizan bizlar munbar masjid orqali tabliğ qilamiz ki, bo'lsa bular kam bo'lsin va kimchuni mana xushunat kimchuni mustaqil huquqi bashar ham barnomalari bor, barnomahoy o'quvishi ki bular pishnohat qildiki shu barnomalar o'quvishi tavsiya etsin. Bular ham talash qiladilar ki shu barnoma tavsiya etsin ki shu muysafetlar, kalonoy guzar, ajoyib shurohoy inkishofi jirgalar bularga o'quvish berilsa ki shunday bir barnomalar daftar inorsiya orqali ham doir bo'ladi. Ammo boz ham bu xushunat bir pariday ko'p xatarnok, tanho o'quvishlar chorasoz emas. Burga boyat farhang sozi bo'lsan, burga boyat chati ogohi ibtidodan bola ketsin. Masalan, bachalarni maktab qo'ysin, maktabda tamom qilib ular donishgoh ketsin. Bilasizki, bizlarni ko'p foiz nufuslarimiz bular kamsavod, hatto besavod. Bular bu masalada o'quvishlarga yo burushuda ikki chopiladi bularga andishalarni bizga tahlil berolmaymiz. Ko'p andishalar bor, bo'vjud tahsil qilib turar va o'zi ham masalada biladi. Bo'zam onqadar poband va urf va an'anot notasanki bular o'shani pesha o'zlariga qilib turar. Aslan qonun bir yoqqa, shariat bir yoqqa va urf va odat notasan bir yoqqa bo'lib qolibdi. Bunga muboriza qilish fursat ko'p talaydi. Bular shu ya'ni ko'proq mardim o'zi ham shu sayi harakat qilsa, shu oilalarini tushuntirsa, ayollar huquqlari borasida ma'lumot bersa, bu savodli kishilar demoqchisiz. Shunday. Bari, bu farhangsozi bo'lsin xolos. Rahmat xonim Mulkar, sizdan sizga qaytib kelishimiz mumkin. Hozir Sariqul viloyatidan Hoji Amonulla Quyosh biz bilan aloqada. Endi Quyosh janoblari, siz nima demoqchisiz? Haqiqatan ham shu ko'proq mardimning o'zi shu qishloqlarda, tumanlarda mard ayollar huquqlari borasida mardimga ma'lumot bersa, bu samarali tushadimi? Mana bu ayollar idorasi mas'ullaridan biri shunday deyaptir. Ha, shunaqa ham bo'lishi mumkin, lekin shu ayollar huquqidan mudofaa yodifa etuvchilar birinchidan bo'lib ular shu nima o'sha seminar tarqatsalar, ko'pincha qishloq tumanlarda hech bir ayol yo hatto erkaklar o'z huquqlardan ma'lumotlari yo'q. Ular bilmaydiki, huquq, ya'ni haqlari nima raqam.
شو وشا انا نوی شکل ده بولا تریچلی قلب کتب آتوب دلا بولار بولارگه کبرو شو فارکشو بولار یا شو سمینارلار ده تارقنسا منم که یخشراق سکیلد ده بویلم اخشی من من شو یقلیگ ده شو سفر بولاد ده بیدستاق سلاق ده شو ده حیالر اچون کب زروان لیگلر بولو بوده یو یقن داری نشو بیدستاق سلاقی گی کویستان و تومان ده مربوط بولاد بیرد حیالر حیالر اگه بچون کده هم پینچلی گو که بولاد او ککنه حیال شو یرکیلر پایمان کلتیم اخشه یا Yani qanday bir hodisa yuz berdi dedingiz? Bu hodisa qanday bir hodisa edi? Bir ayol shu tirboron bo'ldi. Shu hodisani aytmoqchisizmi? Ha, xuddi shu hodisa. Kuyistonga tegishli Berisov qishlog'ida u ayol huquqi bashar yo o'sha bashar haqidan difo qiluvchi komissionga sotuvga kelib o'zini topshirdi. Keyin shu komission buni haqidan difo qilolmadi. Buni inog'alari yo o'sha yovlar kelib zamonat qilib buni olib ketdi Kuyistonga. Kuyistonga borganga buni ustiga o'sha noqonuniy vaqtlarni bajaruvchilarni ustiga buni nima qilib buni tirboroq qildilar. Yana o'q ustiga oldi, keyin o'sha halokatga yetishtirdilar. Rahmat sizdan, qadrli tinglovchilar. Bu haftaki so'z sizga dasturimiz shu yerda o'z nihoyasiga yetadi. Uni men Fazilamat Yalg'uz Qobil Suyusdan sizlarga tayyorlab taqdim etdim. Ijodiy jamoamiz nomidan sizlar bilan xayrlashib qolaman. Sog'u salomat bo'ling.